Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hörmətli görmələr. İstiqlal günlük xəbərlərimizi görüşənlərini qarşı alırıq. Mən Abdullah Yalğun. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibindəki ən mühim xəbərlərini huzurunuza sunumuz. Qənəmsiz diqqətlər ekranımız olsun. Xitaydakı Avropa şirkətləri strategiyasını özgərtişə məcbur olmaqda. Xitay iqtisadının barğansırə nəçərləşişiğə əgəşib, Xitaydakı Avropa şirkətləri Saudi strategiyası haqqında qayıtı oylanışqa məcbur bolğan. Yaqında Avropa İttifaqı Saudigarlar uyuşması elan qılğan yıllıq dokumentdə körüsləşçə, 2012-ci ildən buyan bunçivala köp şirkət Xitaydakı kəlgüsi kirim iqtidarıqı nisbətən bunçilik ümitsizlinib baxmağan. Avropa İttifaqı Saudigarlar uyuşmasının rəisi Yenis Eskilont Xitay bazarı qayıt qozğılışqı tirişivatqan bir məzgildə asaslıq özgürüş şoki bu bazarının nəhayəti tiz sürəti nəçərləşivatqanlıqını körüvatimiz dəb təkidləgən. Avropa İttifaqı Saudigarlar uyuşması yana agahlandırıb, bulubmu Avropa Saudigarları Xitaydakı bazar strategisini ciddi közdən keçirişi kerak degan. Франция халықара радиосының 16 сентябрдегі хабарында білдірілгенше, Қытай вирусы вабасы ақырлашқандан бұрын дүниедегі ikkinchi чоң iqtisodiy gavda болған Қытай сауда саласын қайта қозғашқа тырысқан болсымы, Францияда шыққан экссада кезінде көрсетілгенше, Еуропа шіркетлерінің өздерге сұрақ қойдыған уақыты келген. Xitayda qurulğan 1700-dən artıq şirkətə vəkillik qılıdığan Avropa İttifaqı Saudi uyuşması ötən həftə elan qılğan ən yeni illik dokumentdə təkidləb göstərdikcə, nurğunluğun məbləğ salğıçıları hazır açıq reallığa duç gələn olub, onların Xitay bazarında uçurğan məsələləri məngülük buluşu mümkün ikən. Yaponiya Xitay aviamatkisinin tünci qədim Yaponiya təvəlikigə kirgənlikini bildirdi. Yaponiya Mudafiya Vazareti Xitay aviamatkisinin tünci qədim Yaponiya təbəlikidəki dəniz rayonuna kirgənlikini elan qıldı. Amerika vazının xəbər qılışca, Yaponiya Mudafiya Vazareti 18-ci sentabr bir Xitay aviamatkisinin tünci qədim Yaponiyanın igilik hüquqluq dəniz təbəlikigi tutaş rayonuna kirgənlikini elan qılğan. Vaqadan keyin Yaponiya hukumati vaqaga qattiq diqqat qilayotganligini Xitoy tarafiga bildirgan hamda bu vaqani qat'iy qabul qilgani bo'lmaydi deb ta'kidlagan. Bu Yaponiya bilan Xitoy o'rtasidagi bir qator harbiy harakatlarning eng yangisi bo'lib, bu qitimliq vaqa ikki taraf o'rtasidagi keskin munosabatni texamo og'irlashtirgan. Yaponiya mudofaa vazirati tarqatgan uchurga asoslanganda, Xitoyning Liaoning nomli aviamatkisi va uningga hamroh bo'lgan ikki qo'g'ilg'uchi paroxot 18 sentabr tong saharda Yaponiyaning Okinawa viloyatidagi Yonaguni oroli bilan Eriomoti orolining chegaradosh rayonida qisqa vaqt harakat qilgan. Bu Yaponiyaning tunji qitim Xitoy aviamatkisining Yaponiya tavalligiga tutash rayonida harakat qilganligini jazmlashtirishi bo'lib hisoblanadi ekan. Yaponiya kabinetining muavin bosh kotibi Hiroshi Moriya shukini Tokioning Xitoyga noroziligini yetkazganligini bildirgan. U yana Yaponiya va mazkur rayonning bexatarlik muhiti nuqtasidan qaraganda bu vaqani qat'iy qabul qilgani bo'lmaydi deb ta'kidlagan. Hiroshi Moriya axborot e'lon qilish yig'inida biz Xitoy dengiz armiya paroxotlarining davlatimizning dengiz rayonlaridagi faoliyatlarini yaqindan kuzatmoqdamiz. Biz bu haqda uchur to'plash, ogohlantirish va nazorat qilish uchun mumkin bo'lgan barliq tadbirlarni qo'llanamiz degan. Xitoyning Yaponiya atrofidagi qudrat qo'liq harakatlari barg'ansiri kuchayotgan bo'lib, 26 avgust Xitoyning bir harbiy aeroplani Yaponiyaning havo tavalligiga tajovuz qilib kirgandan keyin Yaponiya darhol urush aeroplanlarini avatib inkas qaytirgan edi. Yaponiya taratqolari buning Xitoyning tunji qitim Yaponiya havo tavalligiga kirishi hisoblanganligini ta'kidlashgan edi. Xitay Rossiyaning harbiy texnikasini kirgizishning tarixiy purustiga erishdi. Rossiya Ukrainada urush botqig'iga yetib qolgan bir paytda Xitay Rossiyaning ilg'or harbiy texnikasini kirgizishda tarixiy fursatga erishgan. Amerika vazining bu haqdagi xabarida bildirilishicha, Rossiya 16 sentabr dunyo miqyosidagi cho'ng ko'lamlik dengiz armiyasi harbiy manevrini oxirlashtirgan. Gerçi Rossiyaga mayil 15 davlat ko'zdan kechirishga taklif qilingan bo'lsa-mu, 90 mingdan ortiq askar qatnashtirilgan Rossiyaning Okean 2024 nomli mazkur manevriga faqat Xitoylar amaliy qatnashgan. Bu jarayonda Xitoy-Rossiya ikki taraf harbiy munosabatining zichligini namoyon qilish uchun ikki taraf birlikda Yapon dengizida boshqarilgan bomba va zambirak otgan. Bildirilishicha, Amerika Rossiyaning Xitoyni ilg'or harbiy texnika bilan ta'minlashiga diqqat qilayotgan bo'lib, Ukraina urushining davomlashishi Xitoy-Rossiya harbiy munosabatini texamo quyuqlashtirgan.
Ilgari g'arb davlatlari Xitoyning Rossiyaga harbiy yordam berishini to'xtamay tanqidlab kelgan bo'lsa, yaqinqi mazgillarda Amerika Xitoy-Rossiya harbiy munosabatining yana bir tarafiga, ya'ni Rossiyaning Xitoyni ilg'or harbiy texnika bilan ta'minlashiga qattiq diqqat qilayotganligini ochiq oshkora o'tirg'i qo'yishga boshlagan. Ma'lum bo'lishicha, ilg'or mudofaa uskunalari va texnikasi jihatidan Xitoy yana Rossiyaga muhtoj ekan. Xitoy Tayvanga qurol sotgan 9 Amerika shirkatiga jazo yurgizdi. Xitoy Amerikaning Tayvanga qurol sotishiga qarata o'ch elib, Amerikaning 9 harbiy sanoat korxonasiga jazo yurgizdi. Amerika vazirining xabar qilishicha, 18-sentabr Xitoy rejimi Tayvanga qurol sotgan Amerikaning 9 harbiy sanoat korxonasiga qarata o'ch elish tadbirlarini e'lon qilgan. Buning ichida bu shirkatlarning Xitoydagi mol-mulkini to'g'nitish qatorliklar bor ekan. Bu Xitoyning Amerikaning Tayvanga qurol sotishini cheklash uchun yo'l qo'yilgan eng yangi tadbiri ekan. Xitoy tashqi ishlar ministrligi e'lon qilgan Amerika harbiy sanoat korxonalariga qarshi tadbir qo'llanish to'g'risidagi qarorda Amerikaning yaqinda yana Tayvanga qurol sotib berishini jakarlaganligi bu bir Xitoy prinsipi va Xitoy Amerika 3 birlashma bayonotiga ig'ir darajada xilof ekanligi bu harakatning Xitoyning ichki ishlariga ig'ir darajada aralashganlik ekanligi haqida jar solgan. Jazoning konkret tadbirlari bo'lsa, jazolangan shirkatlarning Xitoydagi ko'chma mulk, muqim mulk va boshqa har xil mol-mulklarni to'g'ritish bo'lib, Xitoy davlatidagi Amerika tashkilotlari va shaxslarining ular bilan savdo hamkorligi o'rnatishi cheklandi ekan. BDT umumiy kengashi Falastin kun tartibi bilan jiddiy yig'in chaqirdi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti umumiy kengashi Falastin kun tartibi bo'yicha jiddiy yig'in chaqirib, Isroiliyadan ishg'oliyati ostidagi Falastin zimmalaridagi qonunsiz mavjudiyatiga xotima berishi talab qilingan qaror loyihasini ma'qulladi. Turkiya ovozi radiosi xabarida qayd qilinishicha, Falastin tarafidan sunilgan va Isroiliyadan ishg'oliyati ostidagi Falastin zimmalaridagi qonunsiz mavjudiyatiga xotima berishi talab qilingan qaror loyihasi Amerika qatorliq 14 davlatning rad qilib bergan ovoziga qarshi 124 ovoz bilan qabul qilingan. 43 davlat ovoz berish huquqidan voz kechgan. Qaror loyihasida Isroiliyadan ishg'oliyati ostidagi Falastin zimmalaridagi qonunsiz mavjudligiga 12 oy ichida xotima berishi talab qilindi ekan. Shundaqla xalqaro adliya sudining Isroiliyaning ishg'oliyati va Falastin zimmidagi yahudiylarning o'ldirilishining qonunsiz ekanligi to'g'risidagi qarori qo'llandi ekan. Qaror loyihasida yana har qaysi davlatlar Isroiliya ishg'oliyatchilarining mahsulotlarini import qilmaslikqa va Isroiliyaga qurol-yarog' sotishni to'xtatishga chaqiriq qilingan. Egilinishcha Birlashgan Davlatlar Tashkiloti umumiy kengashining qarori ijro qildirish kuchiga ega emas ekan, lekin 193 davlatdan 124ining Isroiliyadan Falastindan askar chekindirishini talab qilishi bundan keyin konkret qarorlarni chiqarish uchun xavfsizlik kengashiga besim ishiltish degan hukmni bildirdi ekan. Germaniya bilan O'zbekiston o'rtasida ko'chmanlar kelishimi imzolandi. Germaniya bosh ministri Olaf Scholzning O'zbekiston ziyorati jarayonida ikki davlat o'rtasida ko'chmanlar kelishimi imzolanganligi bildirildi. Germaniya ichki ishlar ministrligining yozma bayonotida bosh minister Olaf Scholzning O'zbekiston ziyorati jarayonida ikki davlat o'rtasida ko'chmanlar kelishimi imzolanganligi hamda emgak kuchi va kasbiy jihatda iqtidorli ishchilarning yurt kelishini kuchaytirishdan boshqa yana Germaniyada qilish huquqi bo'lmaganlarning yurtiga qaytarilishi masalasida texnik quyuq hamkorlashishga kelishganligi bildirildi. Ichki ishlar ministri Nancy Faeser ko'chmanlar kelishimi ustida to'xtalib, Germaniyada qilish huquqi bo'lmagan kishilarning yurtiga qaytishining unumli yo'lga qo'yilishi qonunsiz ko'chmanlarni cheklash jihati intayin muhim. Biz buningga qarata yaxshi belgilamalarni yo'lga qo'yishda birdaklik hosil qildik. Shuning bilan birga O'zbekistondan kelgan layoqatli ishchilar uchun emgak kuchi bozorimizni yaxshilash intayin muhim. Germaniyada ma'rif va oliy ma'rif pulisti bilan ta'minlaymiz dedi. Germaniya ilgari Keniya, Gruziya, Hindiston, Kolumbiya va Marokash bilan o'xshash kelishimlarni imzolagan edi. Hurmatli ko'rmalarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Ayti programmamizni ko'rishguncha aman bo'g'aysizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.